Jamiyatimizda keksalarga hurmat va e'tibor asrlar davomida qadriyat sifatida saqlanib kelayotgan an'ana. Ayniqsa bugungi kunda mamlakatimizda nuroniylarning ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ularning turli sohalardagi tajribasidan yoshlar tarbiyasida foydalanishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Chust tumanidagi G'ova mahallasida o'tkazilgan 3 avlod uchrashuvi tadbiri ham ana shu ezgu maqsadlarga xizmat qildi. Bir dasturxon atrofida nuroniylar, o'rta avlod va yoshlar yig'ilib samimiy suhbat qurishdi. Avlodlar davomiyligi, milliy qadriyatlar hamda hayotiy tajribalar haqida fikr almashish jarayonida yoshlar kattalardan ibrat oldi. G'ova qishlog'idagi madaniyat markazida 3 avlod uchrashuvi va qo'sha qarish saodati tadbirini o'tkazdik. Tadbirda nuroniylarimiz, o'rta avlod vakillari, yoshlar vakillari qatnashdiki, bunda albatta ko'taygurlikda o'tdi. Hamma bundan minnatdor bo'ldi. Tadbirimizning asosiy maqsadi yoshlarni vatanga sadoqat bilan xizmat qilishga tarbiyalash. Ular ongidagi yot g'oyalarni bartaraf qilish, ularni har tomonlama yetuk kadrlar qilib tarbiyalashga qaratilgan tadbirdir. Darhaqiqat keyingi vaqtda muhtaram prezidentimiz yoshlar tarbiyasiga, yoshlarni bilim olishiga, ularning kelgusida eng dunyoda taraqqiy etgan mamlakatlar yoshlardan ham mukammal kadrlar bo'lib yetishiga katta e'tibor beryaptilar. Bu to'g'risida qator qarorlar qabul qilindi. Mana keyingi yilda men nuroniylarga, falon nuroniylarga shunday vazifalar qo'yildiki, bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyili. Maktablarda 2 til, 1 kasb tamoyili. Har bir oilaga nuroniy mas'ul tamoyili. Bu borada ham tumanimizda qator ishlar amalga oshirilyapti. Mana keyingi vaqtda Farg'ona viloyatining Quvvat tumanida nuroniylar tashabbus bilan chiqdiki, ajrimlarga qarshimiz. Ajrimlarni oldini olish uchun kurashamiz degan bu g'oya tadbir qilindi. Bu bizning tumanimizda keng yoyildiki, nuroniylarimiz hozirgi kunda har bir oilaga kirib, oilalarni o'rganib, u yerlarda ajrimni oldini olish uchun tushuntirish ishlarini olib borishyapti. Yoki bo'lmasa ajrim yoqqasidagi yoshlarni, oilalarini ular o'zlari misoldan suhbatlashib, mahalliy yettilik bilan birga bo'lib, ularni oilasini tiklanyapti. Bu ham albatta hozirgi vaqtdagi yoshlarimizni oilasini yaxshilashga, ularni bolalarini yetim bo'lib qolishini oldishga katta turtki bo'ladi. Tadbirdan so'ng nuroniylar tumandagi 102 yoshli onaxonning holidan xabar oldi. Mehribonlik va e'tibor ramzi sifatida tashkil etilgan bu tashrif keksaygan avlod vakillari uchun katta quvonch bo'ldi. Navbatdagi manzil Davlatobod tumani bo'ldi. Bu yerda qo'sha qarish saodati shiori ostida tadbir o'tkazildi. Qo'sha qarish bu nafaqat oilaviy baxt, balki jamiyatning ma'naviy yuzi, yurtimizga xos qadriyat ekanligi alohida ta'kidlandi. Shunday tadbirlar orqali oilalardagi birdamlik va hamjihatlik yanada mustahkamlanib, sog'lom muhit shakllanishiga zamin yaratilmoqda. Tadbirda nuroniylar va mahalla ahli oilalarda tinchlik va totuvlikni mustahkamlash, yoshlarga oilaviy qadriyatlarni singdirish haqida mulohazalar bildirishdi. Shuningdek, oilaviy ajrimlarning oldini olish borasida ham nuroniylar tomonidan targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Shuningdek, Chortoq tumanida mahalla yettiligi va nuroniylar hamkorligida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishildi. Bu yerda yo'lga qo'yilgan tashabbuslar mahallada birdamlik va hamjihatlikni kuchaytirish, yoshlarni to'g'ri yo'lga yo'naltirishga xizmat qilayotganligi bilan ahamiyatli. Nuroniylar asosan e'tiborimizni eng avvalo shu tinchlik, osoyishtalikni saqlash mahallada, mahallani obodonlashtirish, mahalladagi yoshlarni bo'lgan e'tiborni kuchaytirib, ularni jinoyat yo'lidan qaytarish, jinoyat qilmasliklarini oldini olish, ularni o'z vaqtida shu o'qishga, ishga jalb qilish va eng asosiysi yana bitta masala bu ajrimlar masalasida biz faollik ko'rsatyapmiz. Ajrim yoqasida turgan oilalarni aniqlash, ularni yarashtirish ishlari faol davom ettirilyapti. Mahallamizda ishsiz bo'lmaslik kerak, mahallamizda yoshlarimiz faol bo'lish kerak, o'sha oltin fond bo'lish kerak. Mana shu ustida bosh qotirib biz bilan birga mana shu mahallaning yettiligi hamkorlikda ish olib boryapmiz. Nuroniylarimiz mana biz bilan hamkorlikda ishlab berishadi. Mana hamma xonadon dasturi bo'yicha xonadonlarimizni obod qilishdi. Yanimizdan kirib ko'maklashadi. Oqli ayollarimiz, nuroniylarimiz butun yanimizdan kirib ko'maklashadi.
Bundan tashqari ajrimlarning oldini olishda hamda jinoyatchilikning oldini olishda ham katta ko'mak berishadi. Mahallamiz nuroniylar juda yaxshi insonlar, qay vaqt chaqirsak labba deb kelishadi. Bularga katta rahmat nuroniylarimizga. Yana birga hamkorlikda ishlaymiz bularni. Mana 10+1 dastur asosida ham ish olib boramiz. Mana 3 ta nuroniyimizga 10 tadan yoshlarni biriktirganmiz. Ularni ish bilan ta'minlashadi. Bundan tashqari oilasida xabar olishadi. Nima yordam kerak bo'lsa, o'shalarni berishadi. So'nggi yillarda davlat tomonidan nuroniylarning ijtimoiy faolligini oshirishga qaratilgan islohotlar izchil davom etmoqda. Xususan, ularning salomatligini muhofaza qilish, madaniy hordiq chiqarishi uchun shart-sharoitlar yaratish, turli jamoat ishlariga jalb etish borasida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Keksalarga ko'rsatilayotgan bunday e'tibor avlodlar o'rtasidagi ma'naviy bog'liqlikni mustahkamlab, jamiyatimizda hamjihatlik va barqarorlikni ta'minlashda muhim omilga aylanmoqda.